Qanday yo'q? Ovqatga marhamat. Hozir o'g'limga telefon qilib qo'yay. Assalomu alaykum. O'g'lim, yaxshimisiz? Man ko'chada oshnam bilan choy ichib olyapman. Onangizga bir narsa olib kelib berarsiz-a kechki ovqatiga. Xo'p, mayli. Qani, olmaysizmi? Ha, yo'q, telefoningizni berib turing. Ha, bo'ldi, bemalol, mana. Mana, o'g'limga telefon qilib olay. Mana, birinchi sim kartadan teraverasiz. Ha. Voy, gudoy tashlamasdan gaplashaver, vip bu, vip. O'g'limni vaqtini olgani xijolat bo'ldim. Endi qiladimi yo'qmi, ishi ko'pda uni ham. Ye, hozir san bolalarim qilarmikin dedingmi oshna? Bilasanmi nima degani bu? Ota, ona bolalariga ish buyuryatib, mani bolalarim aytganimni qilarmikin desa, o'sha bolalar oq bo'lmagan bo'ladi. Ha, mayli, endi oq bo'lmagan devormaylik, oqqa qo'yilgan birinchi qadam bo'ladi. U dunyosi ham, bu dunyosi ham kuyib ketadi, ye. Bolalaringdan ham shunaqa tekshiraysan, shunaqa qo'rqasanmi? Yo'q, man 1000 marta roziman bolalarimdan. Manga qarashyapti, parvarish qilishyapti, ovqatimni olib kelib berishyapti. Faqat ishdan qo'ymay deyapman, xolos. Hurmatli farzandlar, sizlarga agar ota-onangiz ish berayotgan vaqtida qilarmikin degan bo'lsa, sizlar oqqa birinchi qadamni qo'ydingiz, hushyor bo'lib kechirim so'rang. Ha, o'zing yemasdan o'g'lingni yeyapsan-da. Islombek o'g'lim, hozir somsa aytdi. Maza qilib somsa yeymiz, xo'p? Man somsa yemayman, man shashlik yeyman. Ana somsa ham keldi mana. Man sizga aytdim-ku, man somsa yemayman, man shashlik yeyman. Islombek, bu somsani ichiga shashlik ham bor o'g'lim. Ichiga bekitib qo'yishgan. Ko'ryapsan, injili qilyapti. Yosh bo'lib olib chiqib bo'lmaydi. Issiqda kunida. Qara, yoshlarni ko'rib ko'zing quvnaydi. San ham o'g'ilchalaringni ko'chaga olib chiqqanmisan bir albatta. 18 yoshigacha ko'chama-ko'cha olib yurganman. Xatga borsam olib borganman. Uylanganidan keyin xotinini olib ketib yuborsa-ding. Ha, endi hammada shu bo'lganda, mani o'g'lim ham Rossiyaga ketgancha ana shu yerda uylanmabdi, ko'rmaysanmi endi. Yoshligida farzandingizni injiqligini ko'tarib aytganini qilarkansiz-u, qarigandan keyin ne umidlar bilan katta qilsangiz, bunaqa qilib karayama karaya xotini bilan yursa alam qilarkan, supurish. Ha, endi mayli, bolalariga shukur. Tinch bo'lsa bo'ldi. Biz ham shu o'ligimizga kelib bo'ldi, patayimizga. Ot somsadan. Yana boshladingmi? Artma, bu salfetka bu. Ro'molchangga art. Juda qiyin ekan dunyoning ishi. Buni asta sekin anglab yetyapman. Yelkamdan ham ortib ketdi tashvishi. Dardlarimga o'zim cho'kib ketyapman.